Kelin, voy kelin, kelin u, kelin. Kelin, tuzukmisiz? Nima bo'ldi? Azimjon ishga ketyapti, mazasi yo'q dedi. Tinchlikmi, qayeringiz og'riyapti? Bilmasam, oyijon, boshim shunaqa qattiq og'riyapti. O'rnimdan tursam g'irillab aylanib ketyapti, oyijon. Birorta dori ichmadingizmi? Ichdim, og'riq qoldiruvchi ichdim, ta'sir qilmadi, oyijon. Shunga ozgina dam olib yotaymi degandim. Shifokorga chiqib kelamizmi? Yo'q, oyijon, hozir o'rnimdan turishga ham holim yo'q. Shunaqa deng. Unda tez yordam chaqiraman. Telefonim qayerda edi? Hozir tez yordam chaqiraman.